Yapmış ya bunu. 3300 oldu. 3300 var yani bank oynadı mı? Bank gibi var. Oğlum ne için pul verirse? Bank ne için pul verirse pagandı. Geri orası. Min bir yani mi çıkaran? 15 milyon size geriydi. 15 milyon size geriydi. Bu doğru oldu. Parabeki görsatkiçi boyunca 668 barla bor. Yine çikol. Oh, kalonka yan bor ekan. Bu kalonkani ko'rsatmasam bo'lmaydi. 3. 2003. Hamma yo'g'i cho'tdim akam, motorlarda bor. Bu minglab odam gazni quyadi, xola boshqa ish yasab qilmaydi. O'zi ko'rinishdan ham aytib turibdi. Qaruvchi mos, qarovka, sadovlarimiz juda ham go'zal deyapti. Gap bo'lishi mumkin, men bu boy bilan sportlashaman deyapti. Bozor necha pul qildi akam uni? Hali endimi? Bozorada aka bozorini bersin. Bozor bugungi. Agar aka mojda aynan nersiz 200 dollar kuyasa aka, qilib bera olmasangiz aka. Dokumentni chata qoladigan siz kuyasiz. Bo, aka men kuyaman. Baraka. Baraka. Ne qullu bo'lsan aka. San 9 qancha yurgani endi bo'pti, mayli qiziq emas. Kraska suvay holatlari qanaqa? Suvay butun aka. Suvay butun. Rasxodlari yo'q. Motor rasxod yo'q, motor yangi bo'lgan. Motor yangi. Mosta ozgina bilinar bilinmas ovozi bor. Mosta ozgina bilinar bilinmas ovozi bor. Prapam mashinamiz. Prabegi ko'rsatkichi bo'yicha 668 barlar bor. Sidena chikol. Oh, kalonka ham bor ekan. Bu kalonkani ko'rsatmasam bo'lmaydi. Nomi yo'q ekan. Neizvestniy kolonki kolonch. Hop, zigzaglari butunmi aka? Zigzaglari butun. Zigzaglari butun, suvaylari butun mashinamiz. Mosta ozgina dovushi bor dedi. A tak. Ничего страшного. Teshikdan necha ushlab turib ochaslar ekan. Orqa choklari men ko'rishim bo'yicha yaxshi. Moshinaga o'ta ham yaqin bora oladigan bo'lsam, kapot tushgach mumkin mashinaga. Balonda yangi qo'yilgan pomoyma. Nech pul deyapsiz aka buni? 3300 dollar. 3300 variant bank o'ynadimi? Bankni bera olasiz. Oldindan nech pul bersa? Bank nech pul bersa, qolganini bera olasiz. 1000 bir yarim chiqaramikan buni? 15 million sizga kerakda. 15 million sizga kerak, bo'laveradi. Qayta mashinasi aka bu? Asakaniki, o'zimizning nomimizda. Ha, so'ramanglar. Dokumentlaringiz znach xohlaganiga bitaveradi. Nomeringizni aytib qo'ying aka, bo'lmasa. 88lik. 88lik? 988. 988. 78. 78. 77. 77. Qo'ng'iroq qilish masalasi. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilishingizni so'rab qolamiz. Hamma obunachilarimiz, hamma bozordagilar to'g'risi bezilagan. Musofirda yurgan akalar, opalar, ukalar, iltimos so'rab qolamiz. 9 dan keyin O'zbekiston vaqtiga qarab qo'y, bir qator telefon qilishingizni iltimos qilaman. Chunki ko'pchilikda mazasi qochyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni tushunganlar bo'lsa, o'zi tushundi. Hammaga rahmat. 2003 yilda ishlab chiqarilgan Damas birimiz. Nech pulga dedingiz aka? 3,5 mingga sotildi. 2003. 2003. Hamma yo'g'i cho'tdim aka, motorlarda bor. Bu minglab odam gazni quyadi, xola boshqa ish yasab qilmaydi. O'zi ko'rinishdan ham aytib turibdi. Uydi ham zo'r. Endi atbatta petnolar bor, jarik. Oldi orqa butunda. Oldi orqa butun. 411 ming kilometr yurgan edi aka. Yaxshi. Andijoncha abzor aka. Andijoncha abzor. Ayetlara yuvdirib suvni bir keldi. Siz sop keldi. Boshdan ochilib yopilishlari ham yaxshi. Bozorni bersin. Go'zal holat. Polda chirigi yo'q. Juda ham yaxshi holatda. Siz oldingizmi aka, kim oldi? Ha? Siz oldingizmi? Ulug' bo'lsin aka. Yaxshi kunlarga meni. Xo'p, hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, obunachilarimiz. Narxni oladi, ko'rib turibsizlar.
Xo'p, mana hurmatli obunachilarimiz, 2007-yilda ishlab chiqarilgan Damas ekanmiz. Narxlarini 4200 kami bor deyapti. Xo'p, variant bankka desam, faqat bankka chiqadi dedi. Balolar ham otni chuqurgan holati yaxshi. Probegimiz qancha o'lgandi ekan? Yo'q, unaqa mashina eplan mashina olmadi. 580 chun yurgan ekan. Короче, мос, коробка, садоларимиз жуда ҳам гўзал деяпти. Гап бўлиши мумкин, мен любой билан спорлашаман деяпти. Окамиз. Мошинамиз яхши экан. Сизданми? Ҳа? Муага таништирганигами? Сизни ҳардор дебми? Ҳа, 4200 кам бор, ҳа? 4200 бор. Вариант банк десам, банк 2000 гача чиқади деяпти. Бозор неч хил қилди ака буни? Hali endimi? Bo'laveradi aka, bozorini bersin. Xo'p, nomerlari 91li 109 59 83 dedi. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilasiz. Andijoncha Abzor aka. Rasmiylarim ko'ryapti. Obyezatno. Qiziqadiganlar bo'lsa o'sha nomerlarga telefon qilib olasizlar, hammaga rahmat. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas ikkimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, mos korobka. Mosdagilari 50-60 ta ozgina ovozi bor. Ozgina tovushi bor. Yo'qolib ketyapti. Ungacha ham yo'q ovoz. Ozgina kapalakda ozgina ketma kraskasi bor, yonboshda 15% kraskasi bor. Yonboshlarida zigzaglarimiz butunmi? Zigzaglar hamma ketadi. Yaxshi bo'ldi. Boshida kalta yo'q. 500mi? 595 mi yurgan. Chidanamiz chexol, orqa tomon va tom qismlari yaxshi. Tamiklarimiz, xo'p, suvaylari butun mashinamizda. Qayerda mashinasi? Jalaqudu 5 ton. To'g'ri keldi. Jalaqudu. Bo'laveradi. Qo'llarida chirigan yo'q. Qo'lda radnoy deyapti. Choklari. Choklari ham yaxshi. Nech pul deyapti qo'l buni? Buni 5300 kam bor. 5300 kam bor. Variant bankka chiqadimi? Chiqaveradi. Oldindan nech pul borga chiqadi? 2.5 puli borga chiqaveradi. 2.5 puli borga. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 101. 101. 6037. 6037. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bo'lmasa, hurmatli obunachilarimiz. Hamma ma'lumotlarni aytib o'tdik. Ham qolib ketgan joylari bo'lsa, adashib ketgan joylarim bo'lsa, to'g'ri tushunib, o'sha nomerlarga telefon qilib so'rab olasizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p, Damas bozorlarida ham o'zi birinchi barakamiz bilan tanishyapmiz. Damas ikkimiz baraka bo'libdi. Baraka bo'ldi. Hozir men narxni olarni bir beraman. Aka, 2000, yo'q, qo'y, 2400 bir qop temir aka. Men ham aka Sherzod bey deb dokumentiga javob berdim. Nech pulga bo'layapti aka? 30 dollarmi, 10 sotdimi qizig'i aka. Nech pulga bo'layapti? Baraka aka, aynigan kuyga 200 dollar aka. Qo'y oling siz ham. Men olishni bilmayman bu yerda. Bo'ldi, siz o'tkazib bera olasiz. O'tkazganlarga olyapsizmi? Aka, mashinam nech pulga oldingiz? 2400. Hozir 1000 dollar beryapti aka, 1400 ni 10 kun uzoqiga. Agar aka mashinada aynan nersiz 200 dollar kuyarsa aka, qilib bera olmasangiz aka. Siz dokumentni chata qiladigan bo'lsangiz kuyarsiz. Bo'ldi aka, men kuyaman. Baraka. Qulluq bo'lsin aka. 2400 deymi-da? Aka, mashina ayoqqa qo'yib turinglar, bir pas turib ketamiz. Bo'ldi aka. 14 ta qoldi. Ha? 98. 98. Damas birimiz baraka bo'ldi. Ma'lum aka, ko'rib qo'ysak bo'ladimi? Probegimiz 978. Ulug'oq aka, qaysi biringlar ochqaydi? Tongdan oqshomdan qaydi? 2400 baraka. Aka, siz bilan hadisimiz bilan. Ha. Bajizur. Oldindan 1000 berdi. 1400 ni 1-2 haftadan keyin berdi. 98 ekan, vabshe dahshat. Mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Ochilib yopilishlari ham yaxshi.
2007 yılda ishlab chiqarilgan Damas ikkimiz, Damas birimiz baraka bo'lganda oldi turuvdi. Bu aka bilan tanishib bo'ldim. Sen sekin narxni olib so'rasam. Mashinani 4200 yapmiz, 4000 ga beramiz. Probegimiz qancha bo'lgan? Probegimiz. Probegi bilmayman. Kaliti mo'yizdan. Kalitis. Amala. 2007 yılda mashinasi o'zingizlar tushunib ko'rsanglar bo'laveradi. Sizlarimiz shifonlar bilan o'ralgan. Orqa tomon qisqa ma'lumotlar tanishtirib o'taman. 4000 ga berib yuboramiz dedi. Mana baraka bo'lgan mashinamiz ketyapti endi. Chokilari. Pollarini ko'rib o'tdik. Bo'lavoradi. Aka, nomeringizni yozib qo'yaylik. 97. 97lik 370 57 17 O'zbekiston avtomobil telefon qilasiz. Qaysi mashinasi? Sharqon. Sharqonda mashinasi. Gap bo'lishi mumkinmi? Qiziqadiganlar bo'lsa 4200 deyapti, lekin 4000 pulni borga berib yuboramiz deyapti. Variant bank yo'q, faqat naqqa sotamiz.